Jahon va O'zbek shou biznesi vakillarining Instagram sahifalariga joylashtirgan qiziqarli foto va videolarini e'tiboringizga havola qilamiz. Lola Yo'ldoshova oilasi bilan hordiq chiqarish uchun Dubayga jo'nab ketdi. Asal Shodiyeva kuzatuvchilarga yangi surati bilan ko'rinish berdi. Million kulgu jamoasi konsertida Davron Kabulovning oila a'zolari tashrif buyurdi. Dildora Niyozova oilasi bilan Dubay shahrida hordiq chiqarmoqda. Xonanda Shahzoda sahifasiga yangi suratini joylashtirdi. Rapper Konsta o'z jamoasi bilan Tailandda hordiq chiqarmoqda. Firuza Normatova orzusidagi turmush o'rtog'i qanday bo'lishi kerakligi haqida kuzatuvchilarga so'zlab berdi. Xonanda Ziyoda o'z mulohazalarini kuzatuvchilari bilan bo'lishdi. Muqaddas Sa'dullayeva turmush o'rtog'i Yigitali Mamajonovdan qanday sovg'a olgani aks etgan video bilan bo'lishdi.